Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz she'rsevar do'stlarim, sizlarga o'qiydigan she'rimiz "Mehribon". Ona deydi: "Jonim bolam." Bola deydi: "Jonim onam." Ikkisini mehriga tor kelar jahon olam. Mehrlar uzilmasin, ko'ngillar buzilmasin, ona farzand mehr izlab bir kun ham ezilmasin. Ikki jonni, Allohim, asra ikki olamda, ikki jon buyuk ne'mat, bo'lsinlar omonda. Ona bola mehrini mahkam bergin, ilohim, hamma uchun mehribon o'zing borsan, Allohim. La ilaha illalloh, Muhammad Rasululloh, hamma uchun mehribon o'zing borsan, Allohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.